Men yosh ekolog targ'ibotchi Madaminova Sevara. Bugungi so'rovnomada ekologik muammolar va ularni oldini olish bo'yicha Toshkent davlat tibbiyot universiteti talabalarini fikrlarini bilmoqchiman. Qani ketdik. Ekologik madaniyatni shakllantirishda yoshlarning o'rni qanday? Ekologik madaniyatni shakllantirishni biz aynan yoshlardan boshlashimiz kerak. Har bir fuqaro va ayniqsa yoshlarimiz musorlarni saralab tashlashi, suv va elektrni tejab ishlatishi va ekologik yashil makonimizni shakllantirishda ishtirok etish kabi kichik lekin samarali ishlarni amalga oshirishi mamlakatimizda ekologik madaniyatni rivojlantirishga katta hissa qo'shadi. Экологические культуры должны начинать именно с молодежи, ведь они выполняют простые, но эффективные действия, такие как сортировка мусора, экономия электроэнергии и участие в коллективной посадке деревьев. Они выполняют важную роль в формировании экологической культуры. Ko'plab yoshlar ekologik harakatlarda faol ishtirok etishi kerak. Daraxtlar ekish, o'zi yashab turgan atrof muhitni ozoda tutishi hamda tozalash aksiyalarida faol qatnashishi lozim hisoblanadi. Bu nafaqat ularni ekologik madaniyatini yuksaltirishgina bo'lib qolmay, balki ularni jamiyatda o'z o'rinlarini topishda muhim ahamiyat kasb etadi. Hozirgi vaqtda yoshlarni tarbiyasi bilan, yoshlar madaniyati, ekologiya bilan juda qattiq shug'ullanishimiz kerak deb o'ylayman. Bunda hamma o'zgarishni o'zidan boshlashligini to'g'ri deb bilaman, chunki ota-onalar yoshlarga kichkinaligidan boshlab tarbiyani to'g'ri bersa, axlatlarni o'zini joyiga axlatga tashlashni o'rgatib borsa, ekologiyani yaxshi saqlab qolamiz deb o'ylayman. What do you think about ecological situation in Uzbekistan? My name is Nitesh and I'm from India. So as I compare it from India, like Delhi is the hottest city in India because of the global warming. So right now in Uzbekistan also, like Tashkent is very hot due to the same situation, and there is like water shortage also there. Like I see and I have read somewhere like in Uzbekistan there were around 71% rural area they don't have like clean water. So water shortage is a very big issue as a country here, but I love the nature here. Like in summers like they were little hot, but in winters like weather is very good. If I compare it with India, so it's good. Like in India there were lots of pollution is there, so here like it's less polluted city, lesser than India, so it's good as compared to India. Thank you. Thank you. Assalamualaikum. My name is Mr. Waqar. I am from Pakistan. I have a business. I am working in Uzbekistan last 5 years. From 2020 to 2025. When in starting 2020 when I came here, then the environment is very good, excellent environment, and right now in this month is very hot. But if I compare last 5 years, that time I feel not very hot. This is normal, but nowadays the temperature is I think very increased. So this is very important as we increase the trees, especially in Tashkent region. Bugungi kunda davlatimizda ekologik muammolarni oldini olish bo'yicha qanday chora-tadbirlar ko'rilyapti? Assalomu alaykum. Demak, bugungi kunda ekologik muammolarni oldini olish uchun daraxt ekish aksiyalari o'tkazilmoqda, chiqindilarni qayta ishlash zavodlari qurilmoqda. Umuman olganda, ekologik madaniyatni shakllantirish uchun dasturlar amalga oshirilmoqda. Rahmat kattakon. Ushbu mavzu yuzasidan o'zingizni qiziqtirgan savollar va shaxsiy fikrlaringiz bo'lsa, izohlarda qoldirishingizni so'raymiz. Tozalik ma'naviyatdan boshlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.